Ya'ni bu degani hech nima qilmadik, vazifa bajarmadik yoki kimgadir like bosmadik yoki bir video tayyorlamayapsiz. Xullas keyin ish qilmayapsiz, kimgadir nimanidir sotmayapsiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 13 sent kelib tushgan va 21-mart va 21-27-da, ya'ni hozirgina ushbu pullar kelib tushganini ko'rib turibsiz. Biz hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar. Va bugun sizlarga ikkita ajoyib saytni ko'rsatib o'taman. Ya'ni ushbu saytlarda hech qanaqangi sarmoyasiz va hech qanaqangi bilimlarsiz osongina pullar ishlash mumkin. Va ushbu saytlarni sizlarni quvontiradigan tarafi bu saytlar dollarda to'laydi va eng muhimi to'laydigan saytlar do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, video davomida pul ham chiqarib olamiz. Va batafsil ushbu videodan tanishib olishingiz mumkin va albatta fikringiz, savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldirasiz yoki bo'lmasa Telegram kanaliga va guruhga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, o'sha yerda savollaringizni berishingiz yoki guruh obunachilari bilan maslahatlashishingiz mumkin bo'ladi. Xullas albatta video sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman va mana shunga o'xshash bitta saytni oldingi videomda ham ko'rsatib o'tgan edim, ya'ni mana bu videomda ham ko'rsatib o'tgan edim shunga o'xshash boshqa bir saytlarni, xullas ushbu videolarni ham ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman va albatta kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz Mr. Uzbek kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, chunki sizlar uchun eng foydali videolar ushbu kanalda chiqarilib turadi. Xullas biz videoni boshladik. Ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan birinchi saytim bu Inbox Cash deb nomlanadi. Yanishmasam Telegram kanalga ham tashlab o'tgan edim ushbu saytni. Xullas ushbu saytdan ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Shunchaki register tugmasini bosasiz va bu yerga loginingiz, email, parol va uni yana bir marta o'ylab topib, bu yerga ism, familiya, adresingiz yozishingiz kerak bo'ladi, shahringiz va bu yerdan shtat va provinsiya degan joyga, ya'ni tumaningizni yozasizlar va zip pochtovi kod esa o'zingizning pochta indeksingiz yozasizlar. Jinsingizni tanlab, bu yerda kim taklif etganligi avtomatik tarzda yozilgan bo'ladi. Kapchani terasizlar va bu yerda mana bu ikkita galochkani qo'ygan holda registratsiya tugmasini bosasizlar va elektron pochtangizga tasdiqlovchi xabar keladi. O'sha xabarga kirib, ichidagi silkadan o'tsangiz, akkauntingiz tasdiqlanadi va shundan so'ng akkauntingizga kirishingiz mumkin bo'ladi. Albatta akkauntingizga kirayotgan paytda mana shunaqangi kod so'raydi, verifikatsion kod so'raydi, ya'ni har doim akkauntingizga kiradigan paytingizda bu emailingizga kod jo'natiladi va o'shani kiritishingiz kerak bo'ladi. Va akkauntingizga kirganingizdan so'ng bu yerda statistikalar ko'rsatilgan bo'ladi va boshqa sizning bu saytda qiladigan ishingiz bo'lmaydi, lekin referral chaqirmoqchi bo'lsangiz ushbu silkani kopirat qilib olib do'stlaringizga jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Qiladigan birdan bir ishingiz bu yerda elektron pochtangizga xatlar keladi, mana shunga o'xshash xatlar. Oldingi videomda ham aytib o'tgandim, ya'ni mana bu video, mana shu elektron pochtangizga kirib mana shu Inbox Cash saytidan kelgan xatlarga kirasizlar va mana shu silkadan o'tishingiz kerak bo'ladi va mana shu reklama beruvchining saytiga o'tkazadi va o'sha saytda qanchadir soniya turganimizdan so'ng biz kapchani terib bu saytdan chiqib ketsak bizga pullar to'lanadi. Xullas ishlash juda ham oson, hatto maktab o'quvchilari ham, internetda umuman hech nimani bilmaydigan, tushunmaydigan yangi odamlar ham bemalol ishlashi mumkin, shunchaki elektron pochtangizdagi xatlardan o'tib pullar ishlanadi. Albatta ko'rib turganingizdek, boshqa sahifani ochadigan bo'lsangiz timer to'xtab qoladi, vaqt sanamaydi, brauzerga bosgan paytingizda keyin yana ishlab ketadi, chunki bu sayt shunaqa tuzilganki mana shu sahifa ochiq turishi kerak, aks holda vaqt sanamaydi. Va shundan so'ng kapchani terib bu yerdan apply tugmasini bosamiz va ko'rib turganingizdek bizga 0.005 sent berildi. Kimdir ushbu summani juda ham kam deyishi mumkin do'stlar, lekin ko'rib turganingizdek hech nima qilmadik, shunchaki silkadan o'tdik va kutib turdik. Ya'ni bu degani hech nima qilmadik, vazifa bajarmadik yoki kimgadir like bosmadik yoki bir video tayyorlamayapsiz, xullas keyin ish qilmayapsiz, kimgadir nimanidir sotmayapsiz va albatta qiladigan ishingizga yarasha pul olyapsiz. Hech nima qilmaganingiz uchun albatta juda ham kam summalar to'lanadi. Ko'pchilik mana shuni tushunmaydi va ko'pchilik nolishi mumkin, lekin internetda ham qiladigan ishingizga yarasha pullar olasiz. Har doim aytib o'tganimdek, ko'pchilik odam so'raydi pul tikib hech nima qilmasdan yotadigan saytlardan tashlang deb. Unaqa saytlar internetda ham mavjud emas. Internet ham bu pul ishlab chiqaradigan zavod emas do'stlar, qilgan ishingizga yarasha pul to'lanishi mumkin. Qo'lingizdan kattaroq narsa kelsa, masalan SMM menejerlik qila olsangiz yoki marketingni tushunsangiz, narsa sotishingiz yoki reklama qilib kattaroq summalarni ishlashingiz mumkin, ya'ni biroz keyinroq ishlar qilib kattaroq summa ishlashingiz mumkin. Bunaqangi ishlar esa albatta o'ziga yarasha haq to'lanadi. Shuning uchun bu ishlarni asnovnoy zarobatki sifatida emas, qo'shimcha mablag' topish va albatta o'sha internetda pul ishlashni yangi boshlayotgan odamlar uchun tavsiya etaman albatta.
Xullas ishlash tartibi mana shunaqangi ko'rinishda ko'rib turganingizdek deyarli hech nima qilayotganim yo'q va sahifani yangilab ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek ishlagan pullarimiz hisobimizga tushdi va endi hozir ushbu pullarni chiqarishga qo'yamiz. Vivid Rest tugmasini bosamiz. Bu yerdan Payer hamyoniga chiqarib olishimiz mumkin. Minimal summa atigi 2 sentni tashkil etadi. Bu yerga summani yozamiz. Undan oldin esa Payer hamyonimizni qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Va Sahrain tugmasini bosamiz. Kimdadir Payer hamyoni yo'q bo'ladigan bo'lsa, opsiyonada silka qoldiraman va albatta ushbu saytning silkasini qoldirgan Telegramdagi postda ham Payer hamyoniga silka bo'ladi. Bemalol kirib ro'yxatdan o'tib pullarni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Va hozir bu yerda yozilishcha akkaunt qo'shish uchun emailimizga kod jo'natildi. O'sha kodni bu yerga yozishimiz kerak ekan. Ko'rib turganingizdek, nastroykalarimiz saqlandi. Endi esa yana Vivid Resto bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan yana Payer hamyonini tanlaymiz. Pastroqqa tushsak, ko'rib turganingizdek, Payer hamyonimiz yozilib turibdi va hisobimizdagi pulni yozishimiz kerak bo'ladi. Hozircha balansimda 14 sentim bor, o'shani chiqarib ko'raman. Albatta, bu saytda unchalik ham aktiv ravishda ishlamayman, chunki vaqtim yetmaydi ushbu saytga. Lekin to'layotgan sayt bitta obunachimiz tavsiya etgandi, ushbu saytni to'layapti deb va pul chiqarib olganini screenshotini ham tashlagan edi. Xullas, Vivid Resto tugmasini bosamiz va potvrdit qilishimiz kerak. Potvrdit tugmasini bosamiz. Yana elektron pochtamizga kod jo'natildi. O'shani yana kopirat qilib olib, bu yerga joylashtiramiz va yana potvrdit tugmasini bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, bu yerda 13 sent kelib tushgan va 21-mart va 21:27 da, ya'ni hozirgina ushbu pullar kelib tushganini ko'rib turibsiz. Bizda esa hozir soat 23:28, ya'ni albatta Moskva vaqti 2 soat orqada yuradi bizdan. Shuning uchun 21 ko'rsatilgan bu yerda. Xullas, sayt 100% to'layapti va avtomatik viplata, ya'ni darhol kelib tushadi. Va albatta 21-mart bugun va Navro'z bayramingiz bilan albatta hamma obunachi va kuzatuvchilarni tabriklayman. Xullas, sayt to'layapti, ko'rib turganingizdek, va endi ikkinchi saytimizga, xuddi shu saytga o'xshab faoliyat yuritadi ushbu sayt ham, ya'ni elektron pochtangizga xatlar jo'natib turadi. O'sha xatlardan o'tganingiz uchun bu sayt ham pul to'laydi. Albatta, lekin hozircha ushbu saytdan pul chiqarib ko'rganim yo'q, chunki bir haftami, 10 kunmi kirmasangiz ushbu saytga va albatta xatlardan o'tmasangiz akkauntingizni o'chirib tashlashar ekan. Ushbu saytda ham xuddi shunday, albatta eslatib o'tish esimdan chiqibdi. Bir hafta, 10 kun xatlardan o'tmasangiz akkauntingizni o'chirib tashlashar ekan ichidagi bor pullar bilan. Shuning uchun hech bo'lmaganda har kun bitta bo'lsa ham xatdan o'tib o'zingizning aktiv ekanligingizni bildirib turishni tavsiya etaman. Xullas, bu saytda ham ro'yxatdan o'tish juda ham oson va ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng ekranda yozadi bularning elektron pochtasini kontaktingizga qo'shib qo'yishni. Ya'ni mana shu support kuchukcha cgmail.io degan elektron pochtani o'zingizning kontaktingizga qo'shishingiz kerak bo'ladi. Xullas, mana bu tugmani bosib, novi kontakt tugmasini bosib kiritishingiz mumkin bo'ladi bularning elektron pochtasini. Xullas, bu narsalarni ham batafsil mana bu videomda tushuntirib o'tgan edim, kirib bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, bu saytda ham xuddi shu tariqa pul ishlash mumkin, shunchaki elektron pochtaga kelgan xabarlarning ustiga bosib, ularga kirib, qanchadir soniya, 15-20 soniya kutganingiz uchun sizga pullar to'lanadi va bu saytda ham referralni programma mavjud, do'stlaringizni chaqirishingiz mumkin. Hisobimda 0 turganining sababi bu 3-chi yoki 4-chi akkauntim, ya'ni aytib o'tganimdek, bir hafta kirmaganim uchun akkauntimni o'chirib tashlashgan va qayta ochib, mana 4-chi akkauntim. Endi bloklatmaslikka harakat qilaman albatta. Xullas do'stlar, sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytlarim mana shundan iborat edi. Juda ham oson saytlar va internetda pul ishlashdan yangi boshlayotgan odamlar uchun ham juda ham foydali bo'ladi. Agarda ko'proq pul ishlashni xohlasangiz, albatta boshqa videolarni va sxemalarni ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Har doim aytib o'tganimdek, playlist bo'limiga o'tsangiz, bu yerda sal pastroqqa tushsangiz, pul ishlash uchun sxemalar degan playlist mavjud. Bu yerda 36 ta video bor ekan. Barchasini ko'rib chiqsangiz, kattaroq summalar ishlashni bilib olishingiz mumkin, ya'ni hamkorlik saytlari orqali. Ko'pchilik albatta so'raydi, o'zingiz ishlayotgan saytlardan tashlang deb. Mana shu videolardagi saytlarning barchasi ishlayman albatta, boshqa videolardagi saytlarga qaraganda. Xullas, albatta videoga like bosish esingizdan chiqmasin va kommentariya ham yozib qoldiring albatta, chunki sizning qaysi saytlarga qiziqishingizga qarab videolar chiqarib turaman albatta. Va albatta batafsilroq ma'lumot olish uchun Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yishingiz kerak bo'ladi va boshqa odamlar bilan maslahatlashish uchun esa bu yerda Telegram guruhiga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Xullas, hammaga xayr, salomat bo'ling.